Salom azizler, sizler bilan sevimli boshlovchingiz Kamina Yukamtarin va siz ma'lumotlar bazasidasiz. Ko'pchiligingizga sir emaski, men obunachilar talabiga ko'z yumib keta olmayman. Roliklar ostidagi izohlarda ko'p marta foydali video chiqarishimni so'rashdi. Biz sevgan YouTube har xil yolg'on ma'lumotlar, g'ibat va mishmish. Xullas turli axlatga to'lib ketgan bir paytda kundalik hayotda az qotadigan foydali ma'lumotlar bilan sizni xursand qilishga qaror qildim. Mana siz kutgan foydali ma'lumotlar. Umid qilamanki, bular sizga qaysidir tarafdan yordam beradi. Bu ma'lumotlarni o'zimda sinab ko'rdim va aytishim joizki, bular haqiqatan ham kundalik hayotda az qotadi. Agar siz qayergadir ko'chayotganingizda stakanlarni o'zingiz bilan olib ketayotgan bo'lsangiz va ular sinmasligini xohlasangiz, unda ularni har birini paypoq ichiga soling. Iloji bo'lsa qalinrog'iga. Shunda shisha bir-biriga tegmaydi. Hatto kuchli zarbada ham unga hech nima qilmaydi. Siz e'tiborsizsiz va har doim o'tgan kecha rejalashtirgan ishingizni ertasiga unutib qo'ysangiz, kechqurun rejangizni eslatib o'zingizga xabar jo'nating. Buni qilish uchun do'stlaringiz ro'yxatiga kiring. O'z do'stlaringizdan birining sahifasini oching, keyin uning do'stlar ro'yxatidan o'zingizni tanlang va xabar jo'natishni bosing. Shunday yo'l bilan ertalab xabarlarni tekshirib turibsiz, o'z eslatmangizga duch kelasiz. Sizni kiyimingizda ipak idrab, silliq mato o'z ko'rkini yo'qotdimi? Uni ustara bilan tekislash yaxshi idea emas. Qolaversa ustara keyin ishdan chiqadi. Pemza deb nomlanuvchi mana bunoqa narsa sizga yordam beradi. Ishlash ancha samarali, ustara yordamida ishlagandan ko'ra. Bu haqiqatan ham shunday. Agar sizga ko'p sonli kiyimni tez dazmollash kerak bo'lsa va sizda bunga vaqt bo'lmasa, yoki dazmollashni menga o'xshab yomon ko'rsangiz, nam sochiq bilan birga kiyimingizni kirmoshinga soling va quritgichni yoqing. Shunday usul bilan issiq par birdaniga dazmollaydi. Bunda yo'l shimlarga ham to'g'ri keladi. Asosiysi kiyimlarni to'g'rilab qo'ying, ular g'ijim bo'lmasligi uchun. Ko'pchilikda bunday holat kuzatilgan bo'lsa kerak, ya'ni telefon singan holat. Telefon yerga qarab uchayotgan paytda kallangizda yuzlab fikr paydo bo'ladi. Telefoningizni tirik saqlab qolish ehtimolini orttirish uchun to'qnashuvdan oldin unga oyog'ingizni tutib qoling. Bu orqali siz zarbadan kelgan barcha kuch ekranga yo'naltirilishini oldini olasiz. Kuchning bir qismini oyog'ingiz bilan olib qolasiz, qolgani esa gorizontal yo'nalishda tarqaladi. Siz tez-tez magazinga borsangiz va saqlash kamerasidan foydalansangiz, har ehtimolga qarshi o'z raqamingizni suratga tushirib oling. Chunki odamlar yetarlicha tez-tez uni unutishadi. Agar raqamni biror joyda unutib qoldirsangiz, istalgan paytda qo'riqchiga kamerani ochishini so'rab murojaat qilishingiz mumkin. Hamma tishini tozalaydi. Har holda bunga umid qilib qolaman. Shotkani qulay saqlash uchun banka va qopqoqni ishlatishingiz mumkin. Qopqoqda kanseler pichoq yordamida sizning shotkangiz o'lchamiga mos teshik hosil qilish kerak. Tish shotkasi uchun maxsus buyum yoningizda bo'lmasa, bu juda qulay. Shotkalardan tomayotgan barcha suvni keyin osonlik bilan to'kish mumkin. Agar sizning mebelingizdan ushlagich tushib qolgan va siz hech ham eshikni ocha olmayotgan bo'lsangiz, unda vannadagi vantuzdan foydalaning. U sirtga yopishadi va siz bemalol eshikni ochishingiz mumkin. Siz sutni qaynatayotganingizda keyinchalik gazni yuvishni oldini olishni xohlasangiz, sut solingan idishning ustki qismiga yog' surting. Buning yordamida agar hatto sut qaynab ketsa ham, u hech qayerga to'kilmaydi. Umid qilamanki, sizga video manzur bo'ldi. Balki siz shusiz ham ko'p narsani bilarsiz va sizning hayotingiz juda yengildir. Lekin baribir ushbu rolikdan nimandir o'rgangan bo'lsangiz, men juda mamnunman. Agar shunday bo'lsa, toza havoda tez-tez sayr qilib turing. Bu sog'liq uchun juda foydali.